Xullas, bitta akamga BTS a'zolarini ismlarini ayttirib ko'rdim. Endi eshitamiz nima derkanlar. Kim Najon. Saviyang yo'q, biliming yo'q, ilming yo'q, kitob o'qimaysan, prezidentning qarorini o'qimaysan. Park Jimin. Menda u. Kim Taehyung. Nimalar deyapsan o'zingdan o'zing, betofiq, ovsar, turqingga bir qarasangchi. So'tak. Myungi. Gapingizga mana uni, mana uni va mana uni va hammani asabin yetsin. Jeon Jungkook. Tavba qildim, astag'firullah, tavba qildim, astag'firullah. J-Hope. Tentak bu tentak. G'anshilni ham mana shu yoqqa yuborgan. Kim Jae-sik Jin. Ey bola, mabodo boshing lapat yemaganmi? Ha?